Tarixga nazar tashlashga odatlanib qolganmiz. Voy shuni gapiravermanglar deydiganlar ham bor. Lekin aslida tarixdan saboq chiqarib yashash har bir inson uchun asosiy vazifa qilib berilganini unutmaslik kerak. Va navbatdagi voqea ham ko'pchilikka saboq bo'lishi shart. Qashqadaryolik sportchini o'ldirgan shaxsga nisbatan sud hukmi o'qildi. U necha yilga kesildi? Qanaqa vitamin olayapsan, to'raganimda bitta vitamin daydi. Musobaqa ham bo'lib qoldi. Vitamin olgandan keyin joyida turolmay qoladi, zo'r bo'ladi deganding. Men vafshi nolga tushib ketyapman-ku. Organizmlarim, bilaklarim qurib ketayotganga o'xshayapti desam. Bizlar dedi, yarim milligramdan dedim, bir milligramgacha olamiz dedi. Men aytdim, 4 milligramdan oldirding-ku meni dedim, o'ldirding-ku dedim, vafshi qurib ketdim dedim. Qo'rqitib bir so'raymanmi deb pichoq olgandim, jonimdan to'yib ketganligim sababli. U vitamindan emas deyavergandan keyin jahlim chiqib, o'zimda shu vitaminlar ta'sirida nima qilganimni o'zim ham bilmay qoldim. Ota-onasidan kechirim so'rayman, yaxshi ish qilmadim baribir. U ham yaxshi ish qilmadi, men ham yaxshi ish qilmadim. Yo'lda telefon qilurgan, daj kelinimga aytgan, men buni bir yil bo'ldi ko'rmaganim, nimagadir ko'rishib olaylik deb 3 kundan buyon telefon qilyapti. Shundoq ko'rishaman u qaytaman deb daj kelinimni oldiga bo'lgan mashinani qulflamasdan tushgan, ilk quchoqlashib ko'rishgan, u o'lishini bilsa, ibro narsa bilan borsa, tortishib qolsa, u quchoqlashib ko'rishmaydi. 4 minut gaplashgan, bularning o'rtasida hech qanaqa janjal to'polon bo'lmagan. Keyin bu sirasi yurakka qarab pichoqni urgan. Bizdan na ota-onasi, na o'zi biror marta uyimizga borib, na ta'ziya izhor qildi, kechirim so'radi. Umuman pushaymonlik hissi yo'q bunda. Video tasmalarda faqat pichoq urdi deyapti. Uni qo'llarini to'rt bir joydan nima qilgan, u qarshilik ko'rsatgan. Faqat video kameralarda u narsa yo'q. Video kameralarda bir tez o'tib ketgan, faqat qochib ketgan joyini ko'rsa, uni pichoqlangan joylari yo'q. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismining J bandi nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli topilsa va unga ushbu modda bilan 15 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo umumiy tartibli koloniyalarda o'tatilishlik belgilansin. Bu jinoyatchiga bir umr qamoq jazosini berishini, bir umr qamoq jazosini berishini xohlaymiz.